Ispaniya terma jamoasi hujumchisi Gavi Jahon Chempionatlari tarixida eng yosh gol urgan futbolchiga aylandi. U 18 yosh 110 kun davrida Costa Rica terma jamoasi darvozasini ishg'ol etdi. Luka Modrić Xorvatiya terma jamoasi tarixida Jahon Chempionatida ishtirok etgan eng yoshi katta futbolchi sifatida tarixga kirdi. Jahon Chempionati 2022 23 noyabr kuni birinchi uchrashuv natijalari bilan tanishing. Marokash Xorvatiya 0-0, Germaniya 1-2, Yaponiya Ispaniya 7-0, Costa Rica Belgiya 1-0, Kanada. 24 noyabr Jahon Chempionati 2022 birinchi uchrashuvlari 15:00 da Shveysariya Kamerun, 18:00 Urugvay Janubiy Koreya, 21:00 Portugaliya Gana, 00:00 Braziliya Serbiya uchrashuvlarini kuzatib boramiz. Barcha uchrashuvlar Sport telekanalida namoyish etiladi. Videomiz yoqqan bo'lsa obuna tugmachasini hamda bitta like bosib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham ustiga bosib qo'ying, chunki u yangiliklarni o'tkazib yubormaydi.